Hello everybody, what's going on? Assalamu alaikum hammaga. Safer House kanaliga xush kelibsizlar. Bugun Raymond Murphy'nin Essential Grammar News kitabidan 18-chi unitni o'tamiz. Demek boshladik. Unit 18. Four scenes ago. Demek 18-chi unitda four scenes ago kalit so'zlarini, demak qaysi zamonlar bilan ishlatilishini, ularni qaysi gaplarda yoki qanaqa gaplarda ishlatish mumkinligini va ularni qanaqa qilib gaplarda farqlashni o'rganamiz. Demak, for va since dan boshlaymiz. We use for and since to say how long. How long demak qanchadan beri yoki qachondan beri deb tarjima qilinadi. Bu gapga bog'liq. Demak, for bu qanchadan beri savolga javob bersa, since esa qachondan beri savoliga javob beradi. Xo'p, Jill has been in London for 4 days. Jill Londonda, demak 4 kundan beri. Qanchadan beri deb tarjima qilamiz? Demak 4 kundan beri. Since Monday, dushanba kunidan beri. Qachondan beri deb tarjima qilamiz? Demak ko'rib turibsizki, for qanchadan beri, since esa qachondan beri so'roqga javob beradi. We use for plus a period of time, 4 days, 4 years, etc. Demek for'ni vaqtni bildiradigan kalit so'zlar bilan ishlatamiz. Demek for days ko'rib turibsizki, past o'tgan zamon, now hozirgi zamon, 1 2 3 4 days. Demek for days 4 kundan beri deb tarjima qilinadi. Yana tushuntirib, ya'ni misollar berilgan, for bilan ishlatiladigan so'zlar. For 4 days, 4 kundan beri, for an hour, 1 soatdan beri, for a week, 1 haftadan beri, for a month, 1 oydan beri, for 5 years, 5 yildan beri, for 10 minutes, 10 daqiqadan beri, for 2 hours, 2 soatdan beri, for 3 weeks, 3 haftadan beri, for 6 months, 6 oydan beri, for a long time, ancha vaqtdan beri. Demak, ko'rib turibsizki, for bilan quyidagi so'zlar, ya'ni vaqtni bildiradigan so'zlar ishlatiladi va for present perfect simple'da ishlatilar ekan. Va for qanchadan beri so'rog'iga javob berar ekan. For tushunarli degan umiddaman. Endi since'ni o'rganamiz. Davom etiramiz. We use since the start plus the start of the period. Demek since'dan keyin esa qaysidir harakatning boshlangan davri yoki qachon boshlanganligini bildiradigan so'zlardan foydalanib ishlatamiz. Demek since Monday dushanba kundan beri, since 9 o'clock 9dan beri va hokazo etc. Demek ko'rib turibsizki, mana diagrammada start of the period, demek o'sha vaqtning yoki harakatning boshlangan mahali Monday ekan, demek dushanba kuni boshlangan ekan. Dushanba demek past, o'tgan zamonda. Since Monday, dushanbadan beri hozirgacha qanaqadir voqea sodir bo'lyapti. Demek since bilan yana ishlatiladigan so'zlar since Monday, dushanba kunidan beri, seshanba kunidan beri desa bo'ladi. Since 9 o'clock 9dan beri, since 24 July 29 iyuldan beri, since December demek dekabr oyidan beri, since 1985 1985 yildan beri, since Wednesday demek çarşamba kunidan beri, since 12:30 demek 12:30'dan beri, since 10 October 10 Oktyabrdan beri, since Christmas Christmasdan beri, since I got up men demek uyg'onganimdan beri. Demek ko'rib turibsizki, since harakatni boshlangan vaqtini bildirish uchun ishlatilar ekan. Va since demek present perfect simple'ning kalit so'zi hisoblanadi. Endi since va for'ni gaplarda o'qib, ularni taqqoslaymiz, farqini o'rganamiz. Birinchi gap: Barry has been in Canada since January. Barry yanvardan beri Kanadada. From January to now, demek yanvar oyidan beri hozirgacha Kanadada ekan.
Barry has been in Canada for 6 months. Demek Barry Kanada'da 6 aydan beri. Demek not since 6 months. Demek since 6 months birge işletilmiydi. Va demek davomiylikni bildiryapti. 6 months demek 6 oy. 1 2 3 4 5 6. 6 aydan beri u demek Kanada'da ekan. Voqiyani davomiyligini bildirish uchun demek for kalit so'zidan foydalanamiz. Keyingi misollar. I've known her since 1980. Men uni 1980-yildan beri bilaman yoki taniyman. From 1980 to now degan ekan, demek bu. Demek 1980-yildan hozirgacha taniyman demoqchi. Keyingi misol. I've known her for a long time. Men uni ancha vaqtdan beri bilaman. Demek a long time bilan since ishlatilmaydi. Not since a long time deb bo'lmaydi. Demek a long time bu vaqt davomiyligini bildirsa, 1980 bu demek harakatning boshlangan vaqtini bildiradi. Demek xulosa qiladigan bo'lsak, since harakatni boshlangan vaqtini bildirish uchun ishlatiladi. For esa harakatni qanchadan beri davom etayotganligini bildirish uchun ishlatilar ekan. Va since ham, for ham, ya'ni ikkala kalit so'z ham present perfect simple da ishlatiladi. For va since tushunarli degan umiddaman. Endi ago kalit so'zini o'rganamiz. Davom etamiz. Ago before now. Demek ago demek hozirdan oldin yoki avval deb tarjima qilinadi. Demek ago'dan oldin qanaqadir so'z bo'lishi kerak. Buni hozir kontekstda ko'ramiz. Demek Susan started her new job 2 weeks ago. Susan demek yangi ishini 2 hafta oldin boshladi. Ko'rib turibsizki, 2 weeks so'zidan keyin ago ishlatilgan. Demek 2 hafta oldin deb tarjima qilamiz. 2 weeks before now demek 2 hafta hozirdan 2 hafta avval. Keyingi misol, when did Tom go out? Tom qachon ko'chaga chiqib ketdi? 10 minutes ago. 10 daqiqa oldin. Demek 10 minutes before now hozirdan 10 daqiqa oldin. Ko'rib turibsizki, 10 minutes dan keyin ago so'zi ishlatilgan. Keyingi misol. I had dinner an hour ago. Men demek 1 soat oldin ovqatlandim. An hour before now demek hozirdan 1 soat avval demoqchi va an hourdan keyin ago so'zi ishlatilgan. Life was very different 100 years ago. 100 yil avval hayot boshqacha edi. Demek ko'rib turibsizki, ago'dan oldin 100 years degan so'z ishlatilgan, ya'ni vaqtni bildiradigan so'z ishlatilgan. We use ago with the past simple, did, had, started, etc. va hokazo. Demek ago bu past simple'ning kalit so'zi hisoblanadi. Ago ham tushunarli bo'lsa, endi for va ago kalit so'zlarini gaplarda taqqoslab o'rganamiz. When did she arrive in London? Savol berilgan past simple'da. Demek mantiqan past simple'da javob berilishi shart. Demek u qachon Londonga yetib keldi? She arrived in London 4 days ago. U 4 kun oldin Londonga yetib keldi. Ko'rib turibsizki, past simple'da savol berildi va past simple'da javob berildi. Keyingi misol. How long has she been in London? U demek qanchadan beri, qachondan beri Londonda. She has been in London for 4 days. U demek 4 kundan beri Londonda deb tarjima qilinadi. Endi demek ikkinchi gapni ko'rib turibsizki, savol present perfect simple da berilgan va javob ham present perfectda berilyapti. Ego birinchi gaplarda demek ego ishlatilgan chunki past simple, ikkinchi gaplarda esa
for ishlatilgan chunki gap present perfectda yasalgan. Bugungi mavzu for, since, ago kalit so'zlari, ularni ishlatilishi, ularni qaysi zamonlarda ishlatilishi yoki qanaqangi so'zlar bilan ishlatilishi tushunarli bo'lsa, bugungi mavzuning mashqlarini qanaqa qilib bajarishni tushuntirib o'taman. Unit 18 exercises. Demak, 18-chi unitning mashqlari. 18.1 Write for or since. Demak, for yoki since kalit so'zini yozish kerak. Qaysi bir to'g'ri bo'lsa, o'shani yozish kerak. Masalan, she's been in London since Monday. Demak, since to'g'ri javob sifatida yozib qo'yilgan. Monday bu qachon? Ya'ni qachondan beri? Dushanbadan beri bo'lganligi sababli, demak, since ishlatilgan yoki since yozilgan. Keyingi misol. She's been in London for 4 days. U 4 kundan beri Londonda. Ya'ni 4 kun qanchadan beri savoliga javob berganligi sababli for yozilishi kerak. Demak, gaplarni to'liq o'qib, kontekstni tushunib, keyin for yoki since qaysi biri to'g'ri kelsa, o'shani yozib qo'yasizlar. Keyingi mashq 18.2. When was nimadir so'rov belgisi. Use ego in your answers. Demak, ego'dan foydalanib, o'zingizning javoblaringizni yozishingiz kerak. Demak, boshlanadi, masalan, when was your last meal? Demak, siz oxirgi marta qachon ovqatlandingiz? Demak, agar siz shu oxirgi tanovul qilgan paytingiz 2 soat oldin bo'lgan bo'lsa, demak, javobingiz 2 hours ago bo'ladi. Demak, when was last December savoliga, demak, qachon oxirgi dekabr oyi edi? Demak, hozirgi oyda orqaga sanab borish kerak oylarni va qachon bo'lgan bo'lsa, masalan, 3 months ago yoki 4 months ago deb javob yozilishi kerak. Demak, 18.3, 3-chi mashq. Answer the questions. Savollarga javob berish kerak. Use the words in brackets. Demak, qavs ichida berilgan so'zlardan foydalanib va for va ego kalit so'zlardan foydalanish kerak. Masalan, when did she arrive in London? U qachon Londonga yetib keldi? Qavs ichida 4 days deb yozilgan. Savol past simple'da berilgan. Did arrive ko'rib turibmiz, past simple bu. Shuning uchun 4 days ago ishlatilgan, chunki ago past simple'ning kalit so'zi hisoblanadi. Keyingi misol. How long has she been in London? Qanchadan beri yoki qachondan beri u Londonda degan savolga 4 days yozilgan yana. Demak, for so'zidan foydalanib, for 4 days, ya'ni 4 kundan beri javobi berilishi kerak. Chunki savol present perfectda edi va javob ham present perfectda. Keyingi mash 18.4 complete the sentences with for or since. Demak, for yoki since so'zlari bilan gaplarni tugatish kerak. Demak, masalan, she is in London now. U hozir Londonda. She arrived there 4 days ago. Demak, u yerga 4 kun oldin keldi. Endi u hozir Londonda ekan, 4 kun oldin kelgan ekan. Demak, u 4 kundan beri Londonda degan gap tuzish kerak. She has been there for 4 days. Demak, u yerda 4 kundan beri degan gap tuzilgan. Demak, gaplarni o'qish kerak. Keyin, demak, ikkita gapdan mantiqan bitta gap hosil qilish kerak. For va since kalit so'zlardan foydalanib va albatta gaplaringiz present perfect simple'da tuzilishi kerak. Va nihoyat oxirgi mashq, 5-chi mashq. Write sentences about yourself. O'zingiz haqingizda gaplar yozishingiz kerak. Begin with the words in brackets. Demak, albatta qovus ichida berilgan so'zlar bilan gapingizni boshlashingiz kerak. Masalan, I've lived. Demak, I've lived, men yashaganman. Masalan, I've lived in Tashkent for, masalan, 20 years. Demak, 20 yildan beri
Toshkentda yashayman kabi demek misollarni ushbu gaplar bilan tuzib qo'yishlar kerak. Bugungi mavzumiz hammaga tushunarli va hammaga yoqdi degan umiddaman. Videoni bir necha marta tomosha qilib, gaplarni o'qib, kerakli narsalarni albatta videoni pauza qilib yozib olinglar. Gaplarni ovoz chiqarib o'qinglar, keyin mashqlarni bajarib, kitobingizning orqasidagi answer keysdan mashqlarni tekshirib, xatolar bo'lsa xatolar ustida ishlab, ingliz tilimizni yaxshilab rivojlantirib boraveramiz. I love you all guys. See you. Goodbye.